Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, hurmatli bizni kuzatib borayotganlar. Bugun bizda yangi obyekt, bu obyektimiz Rakat mahallada joylashgan, bir sotuv maydonga tushgan uy. Hozir shuni sizlar bilan birga ko'rib chiqamiz. Bu uyimiz Glovoyda joylashgan. Bu yerda o'zini mana mashina qo'yish uchun joyi bor. Prixoshka i kirganda o'ng tarafda bitta oshxona bo'ldi. Oshxonani ko'rinishib, bu yerda mana ovqat tayyorlab, mana shu yerda o'zida ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'ysa bo'ladi. Xo'p, endi chap tarafda bitta spalniya bo'ldi. Bu spalniyani o'zini alohida garderobni komnatasi bor. Bu yerda bitta birinchi qavat uchun sanuzel. Bu yerdan podvalga tushiladi. Hozir ikkinchi qavatni ko'rib, keyin sizlar bilan birga podvalni ko'rib chiqamiz. İkinci qavatda 3-ta xona. Uyimizni umumiy bir sotuv maydonga tushgan. Mana ikkinchi qavatga chiqib oldik. Chiqqanda to'g'rida mana bitta xona bo'ldi. Bu tarafta ikkinchi qavat uchun umumiy sanuzel. Bu yerda bo'lsa bitta roditelskiy spalniya. O'zini sanuzeli i o'zini garderobi bilan birga. Endi bu yerda mana yana bitta xona bo'ldi. Derazasini juda ham chiroyli qilib qo'yibdi, menga shaxsan yoqdi. Xo'p, ikkinchi qavatni ko'rdik. Endi hozir sizlar bilan podvalga tushib ko'ramiz. Podvalda ham bitta katta hol i bitta xona bor. I plus bitta katering. Bir sotuv maydonga mana shunaqa chiroyli obyekt qurishibdi. Planirovkasi juda ham zo'r. Xo'p. Tushdik mana podvalga, mana aytganimdek katta joy, mana shunaqa o'tirib o'tiradigan joy qilib qo'ysa ham bo'ladi. Bu yoq tarafda o'sha bu narsa qo'yib qo'yish uchun zinani tagida joy ham bor. Bu yoqda aytib o'tganimdek kachovni joylashgan. Bitta bo'lsa mana yana bitta xona. Shu bu uyimizda sotuvga qo'yilgan, raketda joylashgan, bir sotuv maydonga tushgan. Agar kimga qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chaqirasizlar. Batafsil ma'lumot har doimgidek opsiyada bo'ladi. Bu uyimizning narxi 210 ming deyilyapti, startivi. Yana ham kelishiladi. Opsiyada telefon raqamiga telefon qo'yasizlar. Agar video yoqqan bo'lsa like bosinglar, keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.